Prezident tashabbusi asosida amalga oshirilayotgan muqobil energetikadan keng foydalanish ishlari doirasida aholi xonadonlariga quyosh panellari o'rnatish amalishyapti. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida ham muqobil energiya manbalaridan foydalanishni boshlagan xonadonlar soni ortib boryapti. Bugun biz Mirzo Ulug'bek tumani Avayxon mahallasidamiz. Guvohi bo'layotganingizdek, bu yerda ham yashil energetikaga o'tish ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Birgina mahallaning o'zida allaqachon ikkita davlat idorasida va xonadonlarda quyosh panellari o'rnatildi. Avayxon mahallasining nuroniylaridan biri Nurmirzota hozir nafaqada. U bugun mamlakatimizda bo'layotgan o'zgarishlarga befarq emas. Davlatimiz rahbari qarorni o'qigan Nurmirzota ham o'z xonadoniga quyosh panellarini o'rnatishga qaror qilgan. Kep qolishdi o'zlari. O'rnatishayotganda borib gaplashdim. U idora idorasiga borib o'tirganim yo'q. Shunda gaplashdim. O'sha masteri nimasi mana. Bo'ldi o'rnatamiz deyishdi. 5 kilovatdan beryapti. Endi to'g'ri o'zimizdan ortsak qo'ni-qo'shniga beramiz. Davlatga beramiz. Davlat o'zi prezidentimiz aytganlarida 1000dan olaman degan 1 kilovatini. Foydali tomoni svet o'zimiz ishlab chiqargandek bo'lamiz. Prezidentimiz shu xalq qo'yib shu narsalarni olib kirib nima qilishyapti. Rahmat, baraka topsin. Bugun Avayxonda mahalliy idorasida ham muqobil energetikadan foydalaniladi. Shuningdek, ishlab chiqarish korxonasida ham quvvati 6 kilovatt bo'lgan quyosh panellari o'rnatildi. Endi shuni maslahat berardimki, bu hozir butun dunyoda bo'layotgan narsa elektr energiyani tejash yo'li, aql ishlatish. Mana ko'rib turganda biz mahallamizga hozir o'rnatdik 6 kilovatt prezidentimizning qilayotgan harakatlari. Mana endi o'shani oqilona foydalanadigan bo'lsak, o'zimizning xalqimizga yengil bo'ladi, ham hamyoniga foyda bo'ladi, ham o'ziga foyda bo'ladi. Prezidentimizga katta rahmat. Bu bo'layotgan narsalarning hammasi xalqimizga yengillik yaratish uchun qilinayotgan narsalar bu. Yana bir ma'lumot, 2023 yil 1-apreldan boshlab respublika hududlaridagi aholi xonadonlariga kichik quvvatli, ya'ni umumiy quvvati 50 kilovattgacha bo'lgan quyosh panellarini o'rnatishni rag'batlantirish bo'yicha quyoshli xonadon dasturi amalga oshiriladi. E'tiborlisi, dastur doirasida aholi tomonidan quyosh panellari orqali ishlab chiqarilgan ortiqcha elektr energiyasining har bir kilovatt soatiga 1000 so'mdan subsidiya ajratiladi. Jadal taraqqiyot davrida iqtisodiyot tarmoqlari va aholi soni o'sar ekan, energiyaga bo'lgan talab ham oshaveradi. Barqaror energetikaning yechimi esa texnologiya va tabiatni uyg'unlashtiruvchi, qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ko'paytirishdir. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan tashabbusdan ham ko'zlangan maqsad aslida mana shu.